Bir bola buni eshitib qolibdida, endi kimdir aytibdida unga, "Shu tilingdan topasan", debdida. Endi "Tilingdan topasan" desa, "Bo'pti", debdi. U bola ham shu yoshligidan shu gapirmay qo'yibdi. Uydagilar ham "Gung bo'lib qoldi shekilli, gapirmay qo'ydi", deb boshqa qilib xafa bo'lib, yillar o'tib ketdi. Endi u paytlar odamlar nima bilan shug'ullanadi? Ovchilik bilan shug'ullanadi. Boshqa bir ovga chiqishibdi qush otish uchun. Hamma shu qo'lida nayza kamoni bilan qush qidiryapti, biror joyda shu ovozi chiqsa-da otsak. Shu bir qush sayragan ekan, o'sha qushni otib tushirishibdi. Boyagi bola "Men to'g'ri qilyapman ekan", debdi. "Mana", debdi, "jim o'tirganda shu hozir o'lmasdi shu, jim o'tirganda o'lmasdi. Hamma qushlar jim turdi, shu gapirdi и ketdi", desa, otasi "Seni tiling bormi, sen gungmasmisan?" desa, "Yo'q, gungmasman", desa, "Ne shuncha paytdan beri o'zing gungmisan?" Bir urgan ekan kallasiga. "Mana ko'rdingizmi, gapiruvdim, men ham jazoimni oldim".